Agora abaşlar. Mama oxirgi o'tirayotganmi? Hadi qaralar. Nech yosh? Nima chaqirib yuborasiz? Bu sana bir kishi deb olaylik. Demak, assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamino Kamtar Zuhriddin va sizlar har doim demani kanalim, ya'ni Zuhriddin ofitsial kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar uzoqdan beri, anchadan beri kutayotgan fohishalar ovi talab va istaklariga binoan yana efirda do'stlar. Bugun biz Toshkent skverini polniy taftish qilib aylanib chiqamiz. Har galgi sonimizda boshqa rayonlarda qayerlarda bo'lishlarini aytib o'tib ketamiz. Sizlar maksimal darajada like ko'rsatinglar. Ushbu videoyimiz ichki ishlargacha yetib borsin va ular raid qilib, ularni oldiga solib, quvlab, pachag'ini chiqarsin do'stlar. Kommentga qaytib yo'qolsin fohishalar deb yozib ketamiz jigarlar. Sizlar maksimal darajada aktivlikni ko'rsatib, like bosib qo'llab-quvvatlasanglar, to'g'ri yo'q qilolmaymiz, lekin qaytib kamaytira olamiz do'stlarim. Qani, go, Ali, bos. Bos demak-a. Telegram. Mehmonimiz bor edi. Mehmonimiz bor edilar. Nima bo'ldi? Narxni olamiz. Qancha vaqtga kelgan? Ertalab kechalaydi. Bormi? Bor, bor, Yunusobodda. Bitta o'zlarmi? Ha, bitta o'z. Davtro $100 bor. Kim? Qizlar bor, abor ko'rsatsak. Har doimgi denar yo'lgan. Har doim kelamiz deb. Mayli, ko'ringlar. Bo'ldi, orqadaysiz. Ha. Zo'ra. O'xshab turaman, har doim yig'inadi odamlar. Tirfona. Tirfona. Hozir borganimizdan keyin men sizga aytaman-da. Yoqdimi, yoqmadimi aytasiz-da. Boshqa variantlar yo'qmi deb gap qo'shib tashlaveringda. Ular bilan hayajonlanish, uyalish degan narsa yo'q. Bosganman, bosganman. Har doimgidek Naryoga boramizmi dedim, ha dedi. Qizlarni ko'rsatgan olib ketyapti. Chetroqqa to'xta. Ke bo'ldik biz. Seni o'sha joyga qaytib keldik dedim. Mana sizga. Qanday qaysi biri? O'sha oqni chaqirasiz. Qaysi oq? O'sha oqni chaqiraverasizmi? O'sha oqni. Oq kiyim kiyib o'yladim. Mana oxirga o'tirayotganmi? Madi qaravar. Nech yosh? Endi yoshini bilmayman. Primerni. So'rayman. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Nima deysiz? Nolla chaqiraverasiz. Bo'ldi, sana bir siz o'tib olaylar. Xo'p, qatta yaqin atrofda bankomat bor. Orqangizdan yursa ko'rsatsangiz. Yo'q, ko'rsata olmayman. Yo'q, xo'p, eting orientir. Mana hozirda bor. So'mda 1,200,000 bersa bo'ladimi? So'mda 1,250,000 berasiz. Tekis. Mehmon uchun. Men o'zim shotlayman, Samarqand darajaliman. Abu qisana bersa bo'ladimi? Bo'l, oz kelamiz. Sira zinalishga qilib ketdim. Rahmat.